O'rtoqlar, men ochig'ini aytaman, men sigirga men o'zim ishqiboz bo'lgan edim. Mana Hali ham Saidalo. ishqibozman. Mana Saidalo. Hali ham ishqibozman Mana. shu molga. Ana Mana. aytadi, imkonim bor-u, xohishim yo'q, xohishim bor-u, imkonim yo'q deydi-ku. Mana. Xohishi ham, imkoni ham bor odam buni olsin, rostmana maza qiladi, men guvoh. Oh, hey. Yonidan olib qo'yinglar buni, yilillarini olib qo'ying. Rostmana Saidalo. chempioni bu. Xudo xolasa 20 kunligi bor buni. Tug'ishiga? Tug'ishiga. Bo'g'ozi. Mana yilini solishni boshladi mana, gibrid variant. 50 ta deb maqtamaymiz, 40 ta oshuv beradi bu. Hamma yog'i joyida. Yedishisi. Yurg'izib ol, shuni Ramiz yurg'izib ol, oyoqlarini ko'rishsin mana. Sening Mana. yurishlaring. Aylantirib yurg'izib ol. Shuncha vesiga yengil yurishini Yengil qarang. yuradi. But-butun hamma yog'i. Voy mashalloh. O'rtoqlar, negativ uchinchisi bu. negativ kerak emas. Shunchaki xolis niyat qilib so'ranglar. Mana. Allohga Mana, oson. bo'ldi. Mana. Mana mol. Mana. Jamol og'a, shuni yoniga turib bering-da. Mana bu. Mana bu Yoni chempion. hisob bo'lsin. Chempionga chempion yarashadi. Mana, mana, mana. Mana. Jamol og'a, Fonga olib qo'yinglar buni. pulini ayting aka. 60 million. 3 qoringa. Ha. 60 millionlik mol yo'q dedik aka, kelishtiring. 55 million. 55 million 55 million kam. savdo qilib olishadi. Savdo qilib olishsin. Joni Xohlagancha savdo qilishsin. Bo'ldi aka. 10 million so'rashga ham haqqi bor. 1 milliondan boshlasa ham ha, so'kish yo'q. pul ularniki, Aha. mol bizaniki. Hech qanaqa gap, savdo sunnat. Har doim savdo qilishsin, hech qanaqa gap so'z yo'q. O'sha Lekin molimiz, pulimiz bizdan arzon ham olishmasin, qimmat ham olishmasin, narxi bilan olishsin mana. baraka topishsin. Ha, maza Gilamni qilishsin. shu. Mana, mana mol. Mana mol. Mana shuni o'zimiz yetaylik bir. Mana, mana mol. Mana, mana. Mana. Jamol og'a, bo'ylari qancha keladi? Mandan balandroq-da. 170 plus-da, men 180 man men. Ramzi aka, bo'yingiz nechisiz? 180 mana. Mana. Men ko'rinmay ham qolman buni ketdi. Shunaqa Mana bo'lib ketadi. Mana. Rostdan 55 ishqiboz million, bo'lgan sigirim shu. Mani 55 million imkonim kami bor. Qancha? 55 million kami bor. Menga shuni imkonim yetmadi, oborardim o'zim. Mana. Sizlar olinglar, maza qilinglar. Bizada g'ayrli yo'q. Oldim, baraka topdi bu kamchilik. Voy, men qanaqa maza qilaman. O'zim olganda xursand bo'laman. Saidalo, endi bizada hozir ichkariga kiramiz. Buzoqchalarimiz bor. Aha. Kichkina buzoqchalar bor, sutemli buzoqchalar. Shu yaxshi mollarning anaqasini yig'ganmiz. Buzoqlarni. Ha, men o'zim olib berganman. 50 litr, 60 litr o'sha odamlar ham ko'ryapti menga berganlar. 50 litr, 60 litr g'unajin sigirlarning bolalari. Bo'ldi aka. Hozir ko'rsatamiz. Bo'ldi, bizlar kichkina reklamni pauza. Mana bunaqa choylarni suvda muzlatib qo'yib, bu suv vodoprod emas, arig'i suv. Nega deb yozmanglar. Ha, dodam. Arig'i suv, arig'i suv.